إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها الله تعالى قرآن الكريم ده الله ألبت الله تعالى أمانات لنا أهلك تبشرش كبيرة أمانات لنا أهلك طبشري أمانات نعداقني خيانة خلمي أمانات فرشت لنا نصفت مطاعين ثم أمين jabroil alayhissalom to'g'risida alloh taolo qur'onda deydi mutoin sama mutoin degani malov loda farishtalar itoat qiladigan farishta jabroil suma u omonatdordir dedi olloh farishtani sifatladi jabroil alayhissalomning sifat omonat vahiyni omonat bilan ado qilib ketdilar bitta so'z qo'shganlari yo'q bitta so'z tushib qolgani yo'q qur'oni an karimda yani ana shunday omonat bilan qaradilar omonatni chiroyli ado qildilar omonatdorlik bu payg'ambarlarning sifati payg'ambarlarning sifati innilakum rasulun amin hamma payg'ambarlar qavmlariga men sizlarga yuborilgan omonatdor elchiman deb borishgan hammalar payg'ambarlarning sifati va payg'ambarimiz alayhissalomning ham sifati payg'ambarimiz alayhissalom hatto payg'ambarlik berilmasdan oldin amin degan nom bilan chaqirilgan hatto mushriklar tan bergan muhammad amin derdilar bizning payg'ambarimiz biz iqtido qilgan biz ibrat oladigan payg'ambarimiz ana shunday bo'lganlar hatto mushriklar omonatdonliklariga tan bergan muhammad amin derdilar makkaliklar o'sha şey davr hali payg'ambarlik kelmagan davr kabani qayta qurishga qaror qildilar unga alohida halol kasbdan kelgan moli dunyo yig'amiz deb moli dunyo yig'ishdi kabani bino qilishlikni ishlarini boshlashdi ish davom etyapti hajarul asvadni joyiga qo'yish kerak o'sha şey joyga kelindi shunda qurayshdan o'n ikkita qabila o'n ikkita avlod qavm bu hajal asvadni kim qo'yadi degan masala to'g'risida bosh qotirishdi işte. hamma o'zim qo'ysam deydi hajali asvadni joyiga o'zim qo'ysam deydi unisini ham men qo'yaman deydi unisini ham bizning qabilamiz qo'yadi deydi sh axiri qurashni kattalaridan biri siz bundoq qiling bir odamdan maslahat so'rang o'sha odamni maslahati nimaga bo'lsa shunga amal qiling bo'ldi masala hal bo'ladi o'sha odam kim o'sha odam shu kabaga hozir birinchi kirib kelgan odam deyishdi ma'qul deyishdi o'sha odamni kutib o'tirishdi payg'ambarimiz alayhissalom kirib keldi shunda qurashliklar muhammad amin keldi muhammad amin keldi hali payg'ambarlik berilmagan uning chiqargan hukmiga hammamiz rozimiz dedi ana shunday bo'lganlar mushriklar tan beryapti payg'ambarimiz alayhissalom dedilar bir mato keltiring mato keltirdilar toshni o'sha matoning ustiga qo'ydilar o'zlari endi har bir qabila vakili ana shu matoni bir chekkasidan ushlasin hamma birga ko'taradi hamma birga ko'tardi mato bilan hajal asvad joyiga kelganda payg'ambarimiz qo'llari bilan olib joyiga qo'ydilar hamma xursand hamma rozi ana shunday odilona hal bo'ldi